Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, bugun sizga bir murojaatni taqdim etmoqchimiz, o'qib eshittirmoqchimiz. Bu murojaat muallifi Hassan Jibon. Uni o'zbek tiliga Odinaxon Muhammad Yusuf tarjima qildilar. Bu bir erning rafiqasiga murojaatidir. Siz ham bu murojaatni diqqat bilan eshitishga va hayotingizga tatbiq qilishga harakat qilasiz degan umid bilan ushbularni o'qiymiz. Ey rafiqam, meni sening shirin va ohista shivirlashlaringni eshitishni xush ko'radigan erkak deb bilgin. Menga sen xohlagan paytingda pul beradigan pul sarflovchi mashinadek qaramagin. Menga ehtiyojing tushadigan vaqtgacha tashlab qo'yadigan bir buyumingdek qaramagin. Shunday bo'lginki, mendan senga faqat yaxshi so'z yetsin. Sen bilan go'zal ishrat qilishni xohlayman. Men qorun emasman, qasrlarim, mol-mulklarim yo'q. Qo'shnilarga, dugonalaringga sirlarimni fosh qilmagin. Mening xazinam, yopinchig'im bo'lgin. Menga baland ovozda gapirmagin. Meni qarg'adek qag'illab chaqirmagin. Sen bilan qanday bo'lishimni istasang, sen ham men bilan xuddi shunday bo'lgin. Ey rafiqam, bu dunyo hayoti hoyu havaslar, yo'ldan uruvchi ta'sirlar, ayollar, dilxushliklar va fitnalardan iborat. Shunday ekan, sen men uchun ularning hammasidan afzal bo'lgin. Meni haromdan saqlagin. Surating ham, siyrating ham, axloqing ham go'zal bo'lsin. Toki sendan boshqaga qaragim kelmasin. Mening mol-mulkimni, farzandlarimni asragin. Jismingdagi barcha go'zalliklar omonatdir. Bu go'zalliklardan faxrlanib, to'y-hashamlarda, ma'rakalarda ularni mendan boshqalarga ko'rsatmagin. Yolg'izligimda yonimga kelib, menga oshiqlardek so'ylagin. Zero, yolg'izlik vijdonni o'ldirur. Ey rafiqam, menga itoatkor bo'lgin. Qachon chaqirsam, labbay degin. So'zlasam, gaplarimga quloq solgin. Sha'nimni, hurmatimni saqlagin. Farzandlarimga go'zal tarbiyachi bo'lgin. Men uchun ham to'ylarga ziynatlanganing kabi ziynatlangin. Men uchun ham ko'chaga chiqqaningdek kiyinganingdek kiyingin. Men bilan ham xuddi qo'shnilar bilan, dugonalaring bilan gaplashganingdek shod xurramlik ila tabassum ila shirin til ila so'zlashgin. Ba'zida dunyo ko'zimga tor ko'rinib ketsa, sherdek nara tortishim, dengizdek mavj urishim mumkin. Bunday paytlarda musichadek muloyim bo'lib, g'azabim olovini so'ndirgin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ayollaridan o'rnak olgin. Ey rafiqam, dunyo bir dengizdir.
sahili ahirettir. Unda suzuvchi qayiq esa taqvodir. Har bir inson ana shu ulug' safardadir. Mening haqqimda ham Allohga taqvo qilgin. Ey rafiqam, sendan iltimos. Senga muhabbatimni nafratga aylantirma. Senga sadoqatimni adovatga aylantirma. Senga hurmatimni hurmatsizlikka aylantirma. Menga quloq solgin, jahl qilmagin. Huzuringda o'zim uchun joy topa olsam. Sendan boshqaning qalbidan joy qidirmayman. Sen bilan halovat topsam, ro'zg'or tashvishlaridan, farzandlarning shovqin suronidan, oxiri tugamas talablaringdan uzoqroq ketib, o'zimga xos bir burchakda vaqti-vaqti bilan ko'rishib tursak. Tuni bilan do'stlarim huzurida bedor bo'lib, o'yin kulgu qilmayman. Sendan ma'shuqalar so'zini tinglasam, quloqlarim sendan boshqalarga moyil bo'lmaydi. Ko'zlarim sendan boshqalarga zavqlanib boqmaydi. Bir kungina mening eng katta boyligim bo'lsang, sendan boshqa boyliklarni qidirmayman. So'nggi so'zim. Sen Sarvari koinot, Sayyidimiz Muhammad alayhissalom aytganlaridek bo'lgin. U zotdan qanday ayol eng yaxshi deb so'rashdi. U zot qaraganda ko'zing quvonadigan, eriga itoat qiladigan, erining moliga va sha'niga xiyonat qilmaydigan ayol dedilar. Allohim, holimizni isloh qilgin. Bizga baxtiyor oilaviy hayotni in'om qilgin. Amin. Muallif Hasan Jibon. Tarjimon Odinaxon Muhammad Yusuf. E'tiboringiz uchun minnatdormiz.